Hamaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmon Rustam. Do'stlar, Sankt-Peterburg shahridan hozir Toshkentga keldim. Ishlarim bo'yicha yuribman. Lekin baribir Sankt-Peterburg shahridan menga pul kelib turibdi. O'zingizlar bilasizlar, borib bankda ochirtda turib pul olish невыгодно, мне осталось нокулай. Принчидан вах ки котасыз, икинчидан борып, очерта турасыз, вах оказу, вах оказу. Жудеям көп хозрик күнде иловала мавжуд, пулет хызмалар, картадан картага, йоки картадан телефон рақамлага, йоки коммунальный услугала, интернет, шынақанге төлоу иловалар жудеям көп. Бұлардан ең мощнисы, eng zo'ri masalaga javob eng zo'ri Unired kompaniyasi, chunki Uniredda hamma narsa bepul, bez komissiya pulot xizmatlarini qilishingiz mumkin. Rossiyada ochilgan istalgan bank kartalardan O'zbekistonning Uzcard va Humo kartalariga komissiyasiz pul o'tkazish, O'zbekistondagi kommunal to'lovlarni to'lash, O'zbekistonda mobil aloqa, internet, televideniye va davlat xizmatlari uchun to'lovni amalga oshirish uchun Unired mobil ilovasini yuklab oling. Bu birinchidan udobni ota-onangizga pul yuborishingiz kartasiga, ikkinchidan kommunalni uslugalarga pul to'lashingiz juda ham udobni. Xullas, Unired kompaniyasiga keldik, hozir ichkariga kiramiz, hamma narsani ichidan ko'rsatamiz. Bilasizlar, birinchi mahsulotni men o'zim foydalanaman bu mahsulotdan. Bu mahsulot yoqqandan keyin maslahatga tavsiya qilaman. Shunchaki tavsiya qilish emas, aynan bu mahsulotni ichidan ko'rsatish. Shuning uchun ushbu videorolik kattadan like qo'yasizlar, o'zingizlar fikrlaringizni kommentariyada bildirasizlar. Berolmagan ostri savollarni kommentariyada yozsanglar, kommentariyada javob berishga harakat qilamiz. Qani bo'lsam ketdik, kompaniyaga kiramiz va bu haqida hamma ma'lumotga ega bo'lamiz. Assalomu alaykum. Abdulaziz aka, yaxshimisiz? Savollaringiz, kayfiyatlar bo'lyapti? Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Aka, keldik, ozgina bir ma'lumot beraylik deb Unired kompaniyasi haqida. Birinchi o'z tanishtirsangiz aka. Xo'p, ismim Abdulaziz Sattorov. 25 yildan beri shu bank va moliya sohasida ishlaymiz. Hozirgi kunda shu Unired kompaniyasi asoschisi va Universal Bank kengashi a'zosiman. Bu sohada o'sha Fintech sohasida ishlaymiz. Fintech sohasi bu moliya va texnologiyani birlashtirgan soha. Asosiy ishimiz shu raqamli banklarga xizmat ko'rsatamiz. Hozir biz kompaniyadamiz. Unired kompaniyasidamiz. Ozgina bir ko'rsatsangiz. Hop. Unired kompaniyasi bu hozir kirish qismi. Bu yerda front office deymiz, bu yerda mijozlar bilan ishlanadi. Lekin bizda bu yerda mana mijozlar bilan va bu yerda ish ketyapti-da, protsess ish ketyapti. Yaxshimisizlar? Sog'sizmi? Ko'rasiz, mijozlar yo'q. Mijozlarning yo'qligini sababi biz asosan onlayn ishlaymiz. Bu yerda nima deydi? Back office degan ma'nodagi tushuncha bor. Hamma asosan bu yerda partnyorlar bilan kelishuvlar o'tkaziladi. Lekin ana mijozlarimiz bu ofisga kelmaydi. Bu ofis faqat shu ish uchun qilingan ofis. Mijozlar hammasi musofirlar. Mana mamlakatda kelgan xodimlarning ham hammasi o'tirmaydi bu yerda, chunki nima deydi, ana udalyonda ishlash hozir moda bo'lgan. Pandemiyadan keyin ko'p xodimlarimiz udalyonda ishlaydi. Endi aka, kompaniya haqida ma'lumot bersangiz, masalan, Unired ilovasi haqida, kompaniya haqida qo'l bir tushuncha bersangiz. Xo'p. Hozirgi kunda kompaniya Unired bu fintech kompaniyasi o'zini 500 dan ortiq mijozlari, partnyorlari bor. Kelgan 10 dan oshuv bankda shu bizani xizmatlarimizdan foydalanib raqamli bank xizmatlari ko'rsatishadi. Eng asosiysi 30 dan oshiq xalqaro tashkilotlar bilan hamkorligimiz bor. Bular kimlar? Bular Rossiyadan Sberbank, Tinkoff Bank, Sberbank, Transkapital Bank, to'lov tashkilotlari, Qozog'istondan Bupay, Xalq Bank, Turkiyadan Aktiv Bank, UPT to'lov tizimlari bilan ishlaymiz. Buni eng yaxshi qulaylik tarafi shu xalqaro to'lovlarni osonlashtirish, narxini arzonlashtirish va bizani mijozlarimizga qulaylashtirish masalasida bular bilan hamkorlik qilamiz. Shu ustida asosan ko'proq ishlaymiz. Bu masalan qarangda Unired ilovasini boshqa ilovalardan
qulaylik, afzallik taraflari nimada? Mana masalan, ko'p pul o'tkazmalari bo'ldi. Misol Rossiyada ham ko'p foydalanishadi har xil. Lekin Unirate boshqa kompaniyalardan qulaylik taraflari. Xo'p, shu haqida o'zingiz tushuntirib bersangiz. Unirate birinchidan Unirate ilovasi qulay. Hozir oxirgi versiyasi chiqdi. Qulay qanaqa ma'noda qulay? Ishlash tezmi yoki ishlash tezligi bu u ko'rinmaydigan bir holat, o'zi ishlash tezligi bor. Qulayligi shundaki, Unirate oddiy odam ham olib ishlata oladi. Misol uchun har xil tushunarli to'lov tizimlari bor, uni tushunarsiz ko'riladi. Qulayligi shunda. Oddiy, tushunarli. Kartangizni ulaysiz, pulni o'tkazasiz. Kartangizni ulaysiz, to'lov o'tkazasiz. Shu qulaylik. Ano qo'shimcha bir funksionalni qo'shib yoki birona qilmagan qulayligi. Ikkinchisi arzonligida, uchinchisi tezligida. Arzonligi Unirate ilovasidagi to'lovlar komissiyasiz. Ya'ni xalqaro to'lovlar umuman komissiyasiz. Tezligi bu komissiyasiz deganda nimani tushunish mumkin? Masalan, pul o'tkazayotgan paytimiz bir so'm pul to'lamaymiz. Shumi komissiya? Qanday tushunish mumkin? Ha, endi hozir xalqaro to'lovlarda har xil komissiyalar bor. Masalan, uchun qaysidir prolojeniyalar там 45 rubl oladi, 50 rublda bor narsa bor. Bu narsalar bor. Komissiyasiz deganda bu haqqoniy komissiyasiz. 50 rublsiz. 50 rublsiz komissiyasiz, ya'ni komissiya yo'q, ustidan ham, ichidan ham komissiya yo'q. Ikkinchisi kurs, haqqoniy kurs. Ya'ni sizga bizga ko'rsatayotgan kursimiz bu haqqoniy kurs va boshqa prolojeniyalar kursidan baland. Hozir men qarang, men masalan 1000 rubl Sberbankdan dadamni kartasiga pul tashlamoqchiman. Hozirgi kunda kurs 148 000 so'm atrofida. 1000 rubl. Biz komissiya 148 000 so'm o'tadimi? Qanday bo'l? Shu narsani tushuntirib ber. Ikkita xil yo'nalish bor komissiya ichida. Sizga 148 000 so'm tushadi deyishadi-da, keyin bu yoqda 1050 so'm yechib olishadi. Bizani mobil ilovada unday emas. Sizni kartangizdan 1000 rubl yechib olib, 148 000 kartangizga tushadi. Qarang, yoshirin komissiyalar yo'q. Yo'q, aytaman-ku mana, 1000 rubl sizdan yechib olsam, sizning kartangizga 148 000 tushsa, siz kartangizda 148 000 rubl pul tushdi, so'm tushdi, 148 000 so'm tushdi, bu yerda komissiya ishtirok etmadi. Demak, komissiyasiz. Demak, komissiyasiz. Do'stlar, ko'ryapsizlar. Misol, skriti, podvodni kamillari yo'q, komissiya yo'q, undan tashqari, 50 rubl, 45 rubl olinmaydi. Tushunarli. Enablozdagi ilova, misol, men Rossiyadan bo'lganim uchun aytayapman, misol, Rossiyadan, faqatgina Rossiyadan ishlaydimi ilova? Yoki boshqa davlatlarda ham ishlaydimi? Xo'p, ilovani birinchi versiyasida faqat Rossiyadan bo'lgan. Hozir SNG davlatlarining barchasida ishlaydi. Masalan, qaysi davlatlar? Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston da ishlaydi. Turkiyadachi? Turkiyada yangi yilga. Yangi yilga. Yangi yilga ishga tushiramiz. Hozir bu integratsiya ketyapti. Rossiyani istalgan kartasidan. Masalan, MasterCard, Sberbank, Tinkoff, barcha Rossiyaning barcha bank kartalaridan o'tkazsa bo'ladi va har xil kartalar Mir, MasterCard, Visa. Ularni umuman farqi yo'q. Rossiyada chiqargan karta bo'lsa bo'ldi, Rossiya banklari chiqargan karta bo'lsa bo'ldi. Sberbank kartalaridan ham bemalol o'tkazish mumkin. Aslan Rossiyada Sberbankda ko'pchiligi. Sberbankda bemalol. Sberbankda aslida bu juda ham qulay. Men videoni oxirida ham ko'rsataman. Qanday qilib ilovani yuklab olish, undan foydalanish, hammasini yana videoni oxirida men to'liq ko'rsatib tushuntiraman. Yana shu narsani so'ramoqchiman, Abdulaziz aka. To'lov deganda nima nazarda tutamiz? Qanaqa to'lovlar o'tkazish mumkin? Shular haqida ham podrobniy bir tushuntirib bersangiz-da. Asosiy 2 xil to'lov deb o'taylik. Asosiy 2 xil to'lov. Birinchi to'lov bu kartadan kartaga onlayn to'lov. Ikkinchisi svet, gaz, suv, mobil to'lovlari kommunal to'lovlarga to'lovlar qilsa bo'ladi. Kartadan kartaga to'lovda siz o'zingiz kartangiz mobil ilovaga ulaysiz va O'zbekistondagi Uzcard Humo kartalariga to'g'ridan-to'g'ri to'lov o'tkazasiz. Buning uchun siz to'lov o'tkazayotgan kartangiz yo raqamini yo telefon nomerini bilsangiz bo'ldi. Shuni kirgizsangiz sizga o'sha karta nomeri chiqadi. Shu karta nomeri orqali keyin o'sha so'mda yozasiz, qancha pul o'tkazmoqchisiz yoki rublda qancha pul o'tkazmoqchisiz yozasiz. O'sha pulni komissiyasiz o'tkaziladi. Ikkinchi to'lov bu kommunal to'lovlar yoki mobil to'lovlar. Bu ancha internet rivojlangan. Hozir
juda ko'p odam Rossiya turib uyiga to'lovlar to'laydi, juda ko'p to'lovlar o'tkazishadi. Bu to'lovlarda o'sha siz agar gazga to'lamoqchi bo'lsangiz, o'zingiz gazdagi ID nomeringizni bilsangiz, o'sha karta, rossiyskiy kartadan kirasiz, gazni tanlaysiz. Gazga o'sha o'zingiz raqamingizni kiritasiz va qancha to'lamoqchi edingiz, daje qarzingizni ham chiqarib beradi. O'sha qarzingizga qarab siz to'lovingizni qo'yasiz. Shu ikkita to'lov qulayliklari, masalan, uchun kommunal to'lovlar to'layotganingizda sizga qancha qarz bor yoki shu yerda qancha qolganligini ko'rsatib beradi. Telefonlarga ham beradi. Telefonlarga. Hozir ommaviylashayotgan yana bitta nima bor? Mashinaga ishtirok to'lash masalasi. Ha, yo'g'i? Ha, mashina ishtirok to'lash masalasi. Bu to'lovlar ham ishlayapti. Ishlayapti. Buni kiritdinglar-da? Buni kiritdim. Yengilliklardan. Yengilliklardan bemalol to'ysiz. O'g'lingiz yo otasi ishtirok qo'ysa, bemalol ilovadan to'laysiz. Bu juda ham qulay, nima bo'ladimsa. Avval 5 yil, 10 yil avval bu narsalar yo'q edi-da? Ha, yo'q edi. Yo'q edi. Hozir nastolka qulaylashib ketdi hammasi. Masalan, to'lov payti, masalan, kartadan kartaga yoki svetga qanaqangdir to'lov o'tkazadigan payt, qanaqangdir xatolikka uchrash, yuz berdi. Nomer adashdi yo boshqa narsa bo'ldi. Bu narsani qanday qilib keyin sizlar bilan bilmadim bog'lanib, bu narsani orqaga qaytarish yoki o'z tushunasiz-ku misol shu haqida tushuntirib bersangiz. Bu eng ko'p uchraydigan savollardan bittasi, chunki birinchidan xatolar har xil bo'ladi. Xatolar, misol uchun, ilovani o'zining xatosi bo'lishi mumkin. Yoki o'tkazmoqchi bo'lgan odam xato qilgan bo'lishi mumkin. Yoki kartasida pul yetmay qolgan bo'lishi mumkin. Xatolar juda ko'p bo'lishi mumkin. Lekin bizda 24 soat davomida call centrimiz ishlaydi. Call centrimizga Facebook, Instagram, Telegram orqali yozishligi mumkin. O'sha o'tkazgan to'lovi bir o'zi nimasi chiqadi. Ma'lumot chiqadi. O'sha ma'lumot kirgizsa, bu to'lov qaysi holatdaligini 24 soat davomida bilib, aytib tushuntirib berishadi. Nimaga o'tmaganligi, qanday o'tmaganligi, o'tishi mumkin, mumkin emasmi? Hamma xatolarni tushuntirib berishadi va to'lovlarni nazorati o'sha ilovani o'zida ham kontroli bor. Sizga o'tmagan to'lovi shu o'tmaganligini, nimaga o'tmaganligini ko'rsatadi. Lekin asosiy mijozlarimiz bu migrantlar bo'lganligi uchun ular bu so'zlarni balkim tushunmas, balkim yana telefon qilib so'rash kerak bo'lib qolar. Shuning uchun o'sha to'lovlarini yo Telegram guruhiga yoki call centrimizga telefon qilib yoki Facebookdan yoki tan Telegramdan jo'natsa, buni tez orada obrotga qilib berishadi. Hamma ma'lumotlar, telefon raqam, Telegram, Instagram, Facebook hammasini pastga qoldiramiz. Opisaniyada ham, kommentariyada ham bo'ladi. Bemalol shu nomerlar orqali bog'lanib, agar xato qilsanglar, yana ilova haqida qanaqa qilib to'g'rilash, misol yo bir ma'lumot adashgan bo'lsanglar, to'g'rilash haqida hammasiga ma'lumotga ega bo'lsanglar bo'ladi. Buning uchun 24 soat ishlaydi, to'g'ri? 24 soat. 24 soat. Yana qo'shimcha qilmoqchi edim. Boshqa provajenlardan Unit mobil ilovasi ajralib turishi. Bu mobil ilovada Unit kompaniyasi emas, banklar garant beradi. Ya'ni bu to'lovlarni o'tishi yoki o'tmay qolishi, pulingizni qolib ketishi xavfsizligi eng mukammal, eng nima deydi biz garantiyamiz ham shu garantirovni qilib o'tkaziladi. Tushunarli. To'g'ri berdi, pul hech qayerga yo'q bo'lib ketmaydi. Yo'q. Umuman yo'qolib qolishi yoki nojo'ya harakat bo'lib qolishidan himoyalangan. Tushunarli. Bizning kompaniyamiz asosiy ish qurollaridan bu programmistlar, bizda 40dan oshuv kuchli programmistlar ishlaydi. Qolgan savollarni o'sha programmistlar bilan bir ko'rib gaplashib, ishonchli bo'lib gaplashsak bo'ladi. Ish protsessi bilan tanishsak. Gap yo'q, ketaveramiz. Bu zona o'sha programmist o'tiradigan open space zona. Asosiy hamma ishlar shu yerda qilinadi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, stullar ham spetsialni qilingan, komanda bo'lib ishlashga. Bu qulay vaqt, hamma ishlab, mana shu yerda hamma nimalarni o'tkazsak bo'ladi. Mobil lovchi mutaxassislarimizdan biri Muzaffar. Tanishib ko'p narsani tushuntirib beradi. Siz sog'lar, kayfiyatlar. Endi o'zgina Muzaffar bilan suhbat qilsak, bo'ldi. Rahmat aka, rahmat uchun Muzaffar bilan suhbat qilamiz. Assalomu alaykum, yana bir marta. Sog'lar, yaxshimisiz? Birinchi o'zingizni tanishtirsangiz, kimsiz, qayerdansiz va Unit kompaniyasida nima ish qilasiz? Mening ismim Muzaffar Mahkamov, yoshim 26 da. Unit kompaniyasida 3 yildan beri o'z faoliyatimni olib boraman. Dastavval shu dasturchi lavozimida ishga qabul qilinganman. Hozir bosh dasturchi vazifasida o'z
faoliyatimni yuritib programmistman. Programmist o'zimiz tilda aytadigan bo'lsak, programmist. Bu yerda bizda shu 15 tadan oshiq dasturchilarimiz bor, bari shu YouTube toblangan dasturchilar. Biz bu yerda asosan shu innovatsion yangi ideyalarni shu amalda tatbiq qilish bilan shug'ullanamiz. O'zingizda komanda bo'lib ishlaysizlar-da shu yerda. Ha, o'zimizda shu komandamiz bor, shu yerda texnik yordam beramiz, masalan, o'zimiz yaratib chiqqan dasturiy ta'minotlarga har xil muammolarni shu yerda yechimlarini berishga harakat qilamiz. Demak, hamma pul o'tkazmalarga ham sizlar javob berasizlar. Pul programma bo'lmas. Pul o'tkazmalarni shu imini shu yerda talab bo'lganda shu dasturchilar bilan birga yaratganmiz. Endi sizga bir savol bersam-da, mana masalan, Unirate kompaniyasida bir kunda minimal darajada necha pul o'tkazsa bo'ladi, i maksimal darajada necha pul o'tkazsa bo'ladi? Bu bitta foydalanuvchi uchun, to'g'rimi? Bitta foydalanuvchi. Ha, bitta foydalanuvchi, masalan, minimal summa 90 rubl. 90 rubl. Ha, minimal summa. Rossiyada bo'lsak, masalan, Rossiyadan minimal summa 90 rubl. Maksimalnisi-chi? Maksimalnisi 36 ming rublni tashkil qiladi. Bu imini shu bitta o'tkazma uchun belgilangan limitlar. Demak, bitta operatsiya, 90 rubldan 36 ming rublgacha tashkil qiladi. Bu operatsiyadan bir kunda nechta qilsa bo'ladi? Bir kunda bitta odam. Bu chuqurroq kirib oladigan, kirib boradigan bo'lsak, biz Rossiyadagi qaysidir bir bank kartalarini O'zbekiston bank kartalariga bog'lamaganmiz. Biz vaholanki boshqacharoq yo'ldan yurganmiz. Rossiyada emitentsiya bo'lgan jamiki Visa, Master, Mir kartalardan O'zbekistonning barcha banklarga o'tkazmalarni tashkil qilganmiz. Va shunga qarab 5 tadan 10 tagacha masalan 36 ming rubldan pul o'tkazmalarini amalga oshirishlari mumkin. Bu haqida shu ilovani o'zida ham batafsil ma'lumotlarni berganmiz. Albatta, masalan, foydalanuvchilar ilovadan foydalanyapti, qanaqangi taklif kiritmoqchi sizlarga. Buning uchun siz bilan bog'lanish kerak, qanday bog'lansa bo'ladi? Buning uchun bizda o'zimiz alohida bo'limimiz bor, marketing bo'limi. Shu yerda Nilufar bu vazifani o'z bo'yniga olgan. Foydalanuvchilardan qanaqa takliflar, fikrlar keladigan bo'lsa, o'shalar bilan iminni shu marketing bo'limi shug'ullanadi va dasturchilarga buni produkt holatida olib kelib berishadi. Ha, tushunarli. O'zim Nilufar bilan adim o'tirib suhbatlashsak bo'ladi. Albatta. Sizga rahmat. Rahmat. Tashakkurlar, xursand. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Nilufar? Mana u yoqdan bu yoqqa yuborishdi. Bir savol bor edi. Masalan, ilovadan foydalanuvchilar qanaqangi takliflar bo'lsa, uni qayerga yuborishi mumkin shu takliflarni? Agar foydalanuvchilar takliflari bo'lsa yoki bironta yangiliklarni qo'shish uchun o'zlarining fikrlari bo'lsa, biz atilimizga Telegram botimiz orqali murojaat qilishlari mumkin yoki ijtimoiy tarmoqlarimizni, ya'ni Facebook, Instagram, Odnoklassniki, YouTube tarmoqlarida biz faoliyat yuritamiz va o'sha yerdan o'z fikr mulohazalarini qoldirishlari mumkin bo'ladi. Keyin ularning takliflarini biz shu jamoa bilan kelishgan holda, qonunchiligimizga to'g'ri kelgan holda bu narsani yo'lga qo'yish, qo'ymaslik qanaqa qilsa oson bo'ladi, shu narsalarni ko'rib chiqamiz. Tushunarli. Yana bir savolim, mana masalan, kunlik yangiliklar yoki kurs haqida ma'lumotlar, bu narsalarni qayerdan olsak bo'ladi? Kurs haqida ma'lumotni bizani storieslarimizda va Telegram kanalimizda olib boramiz. Har kunlik kursi biz Facebook, Instagram storiesda qo'yamiz va Telegram kanalimizda bugungi kun shunaqa va bu 1 rubl yubormoqchi bo'lsangiz 148 so'm bo'ladi. Agar 1000 rubl yubormoqchi bo'lsangiz 148000 rubl bo'ladi deb tushuntirib o'tamiz va bu hammasi komissiya sizlarga aytib o'tamiz. Do'stlar, hamma sotsiyetlarga, Unirate kompaniyasining hamma sotsiyetlari, Instagram, Telegram, Facebook hammasi kommentariyada ham, opisaniyada ham bo'ladi. Kirib obuna bo'lib qo'yinglar, hamma ma'lumotlarga ega bo'ladi. Ilhor, sizga ham katta rahmat. Agar yana qanaqangdir ma'lumotlarni men esimdan chiqib qolgan bo'lsam, yana shu dopolnenie sifatida aytib o'tishingiz mumkin. Savolingiz bo'lsa, bemalol kommentariyalarda yozib qoldirishingiz mumkin. Bizani mutaxassislar albatta ularning savollariga javob berishadi. Rahmat sizga. Lekin ko'rsatuvda oxirida aytdim, Unirate kompaniyasi qanday qilib ilovasini
yüklab oluş ve ilovadan faydalanış hakkında kursa tamam dedim. Bu cüdeyem o son. Çünkü uzatıp boruyla o ilovanı yüklab olamız ve ondan faydalanış kursa tamam. Sizi katı rahmet. Rahmet. Sağ olun. Demek dostlar, Uniret mobil ilovası hakkında gerekliyse malumotka ege bölgeyle. Hozu biz kanay kılıp Uniret mobilde özümüzü telefonumuzga yüklab oluş ve kanay kılıp bundan faydalanış hakkında kısaca video rolüydü. Sizlerge kursatmak için bak. Video urok deseyen bölgede bunlar sana. Bunun için ne kılasılar? Kimde Apple böse App Store'dan, kimde agar Android böse Play Market'tan Uniret mobil ilovasını yüklab olasılar. Prosta kırasları Uniret mobil ilovasını yüklab olasılar. Ben de uca yüklenge, örnatılge, çünkü o zaman sizlerge kursatı boramam. Demek, ilovanı görüp durupsalar ekranda. İlovaga bosağımız dostlar. Uniret ilovası kıramız. Boşlaştı tugmaçasını bosağımız. Bir de karayla til tanlaşıyla mümkün. Özbekçe, Rusça, İngilizce, kaysa til aktualini bosa şu til tanlaşılı. Ötkızağımız. Keyin barcha joydan registratsiya qilish mumkin, Rossiyadan, O'zbekistondan registratsiya qilsa bo'laveradi. Hozir biz mana rossiyski nomerdan registratsiya qilamiz. Hop. Dalcha bizga kod keladi, shu kodni tasdiqlash kodi SMS tarzida keladi telefon nomerga. SMS tarzida tasdiqlab olamiz. Yani pin kod örnatış, bu pin kod özüyle gerek. 2 Mart'ta pin kodlu örnatasılı. Şimdi lan biz Uniret mobil ilovası da registrasyadan öttük dostlar bana. Şimdi karayla dostlar, tölovlar, kanakangi tölovlar bor Uniret ilovası da. Kanakangi funksiyalar bor, hazırda hamasını kursatıp boramız. Demek, Uniret ilovası orkali mana Uzkart, Humo, Rossiyaning barcha kartalarga pul o'tkazishlar mumkin. Bu bez problem do'stlar. Demek biz rossiyski kartani do'stlar mana shu ilovaga qo'shib olishimiz kerak. Buning uchun kartani olasizlar. Tepasidagi polni kodlarni terib chiqamiz. Bu kartani o'zingizlar bilasizlar. Polni kodlarni terib chiqamiz. Mahmudov, Murodali kartasi orqali to'ldiryapmiz biz hozir. Pokazat kartu. Bo'ldi. Karta uje bizni ilovamizga yuklandi. Polnostik kartada endi bir marta kirgizib olamiz, bo'ldi. Shu bilan bemalol foydalanaveramiz do'stlar. Demak do'stlar, kirgan paytingizda ilovada birdaniga bor, masalan, 1 rublimiz necha so'm bo'lishi davlat kursida hammasi ko'rsatilib turibdi mana. Har kun agar kursi o'zgarsa, hamma kurs bo'yicha shu ko'rsatib turishadi. Demak do'stlar, Uniret ilovasi orqali qayerlarga qanaqa tarzda pul o'tkazsa bo'ladi? Bular haqida o'zmanslarga tushuntiraman. Kartaga aytdim-a, masalan, O'zbekistonni Humo, Uzkart kartalariga bemalol 5% bu do'stlar inobatga olishlar kerak. 5 komissiya, ko'p boshqa kompaniyalar bu komissiya oladi. 40 rubl, adashmasam 45 rubldan komissiya olishadi. Lekin Uniretda bu hammasi bepul do'stlar. Buning uchun Uzkart, Humo kart bemalol pul tashlaysizlar. Bundan tashqari do'stlar, yana nimalarga to'lov qilsa bo'ladi? Hozir biz ko'rsatamiz nimalarga pul o'tkazish mumkin. Mana ko'rib turibsizlar, uyali aloqalarga, Beeline, misol, Ucell hammasiga o'tkazsa bo'ladi. Uy telefonlariga, internetga, barcha shu O'zbekistonda agar uydagilaringiz internetdan foydalanadigan bo'lsa, bemalol internetga pul tashlashingiz mumkin. Taksi to'lovlariga, ko'rib turibsizlar, juda ham ko'p taksi xizmatlari bor, ularga ham bemalol pul o'tkazishingiz mumkin. Undan tashqari xorijiy xizmatlar ham, misol, Tele2, Beeline, mana ko'rib turibsizlar ekranlarda hamma ilovalarga yu mana shunaqangi xizmat xorijiy xizmatlarga ham pul o'tkazsa bo'ladi. Bundan tashqari davlat xizmatlari, misol, davlat xizmatlariga endi o'zingizlar tushunasizlar, misol, kimnadir ishtirofi bordir, kimnidir misol qarzi bordir, mana shu narsalarda ham bemalol to'lay olasiz. Bundan tashqari xayriya masalasida ham bemalol agar xayriya qilmoqchi bo'lsangiz ham pul o'tkazishingiz mumkin.
Undan tashqari mana kommunalni xizmatlarga ham pul to'lasangiz bo'ladi. Demak, hozir men o'zim bu kartadan turib O'zbekistondagi kartamga 10,000 rubl pul tashlayman. Hozir bu narsani ko'rib o'qib bo'lasizlar. Demak do'stlar, pul o'tkazish ham juda ham oson. Buqvalna 2 sekundda siz pul tashlashingiz mumkin. Buning uchun nima qilamiz? Hozir mana kartani tanlaymiz. Demak, kartani tanlaganimizdan keyin xo'sh, kartani telefon raqamini kirgizamiz. Xo'p, kimga yuborishimiz? Uni kirgizamiz, mana 10,000 rubl. Xo'sh, mana uje davlat kursida polni hisoblab berdi bizga. Xo'p, keyingisi tugmachani bosamiz. Bu yerda mana so'raydi, yana bir marta tasdiqlaydi. Ya согласен, ya ознакомлен degan tugmachani bosib, оплачивать bosamiz. Shu bilan mana xudo xohlasa 10,000 rubl kartamizdan snimat qilib olish uchun введите код для оплаты покупки. Xo'p, код teramiz. Bo'ldi keyingisi. Bo'ldi, mana chek ham tayyor. Всё. Qarabsizki, mana bizning kartamizga O'zbekiston kartasiga 10,000 rubl pul tushdi. Hammasi ko'ryapsizlar, davlat kursida qiyinchiliksiz bemalol pul o'tkazmalarini qilishingiz mumkin. Bu narsalarni men sizlarga ko'rsatib beryapman. Atak hamma narsa juda ham oddiy, tushunarli. Buning uchun juda ham o'ylash ham kerak emas. O'zingiz olib, agar nimadadir adashib qolsangiz yoki bir tushunmagan taraflaringiz bo'lsa, buning uchun texnikiy poddeshka bor. Hamma ma'lumotlar videoning tagida, opisaniyada ham, kommentariyada ham bo'ladi. Bemalol shular orqali bog'lanib tek poddeshkaga yozsanglar, sizlar pulinglar yo'q bo'lib ketmaydi. Noto'g'ri yuborsanglar ham uni qaytarib yana to'g'rilab yuborish mumkin. Так что Unired kompaniyasini men sizlarga tavsiya qilaman, chunki o'zim ham shu kompaniyadan muntazam ravishda foydalanaman va pul o'tkazmalarini qilaman. Так что hammalarga omad. Kompaniya mochni kompaniya. Sog bo'linglar. Rossiyada ochilgan istalgan bank kartalaridan O'zbekistonning Uzcard va Humo kartalariga komissiyasiz pul o'tkazish. O'zbekistondagi kommunal to'lovlarni to'lash. O'zbekistonda mobil aloqa, internet, televideniye va davlat xizmatlari uchun to'lovni amalga oshirish uchun Unired mobil ilovasini yuklab oling.